2024 yılda beton kuyuş, gış uruş, sisma poyuz kançadan bol yaptı. Bugün videomuzda bana şu narhlarda yordu veriyorum, sormatlı anlaşlar. Görüp durusunda usta kalemsiz işler devam etti yaptı. Sisma poyuzda kuyuş yaptık. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm. Bazar ve biznes kanalının kadırlı anlaşlar. Bugün videomuzda görüp durgenlerine de eğitim etkimiz değil. Şularda narhlarını yordu veriyorum. Biz Farhan Olayat, Bağdat Tümeni, Şorç Bakçılar'dan siyum kakılı yaptık. Şuna hangi hizmetler gerek bölüydüken bulsa, universal usta kalemimizden xizmatlari vodiy bo'yicha ekan. Ya'ni beton quyish, g'ish urish, sisma poyiz quyish. Bu yog'i o'sha shkaturkalar ham ketaveradimi? Faqat mana shu sisma poyizgacha. To'sin tasashlarchi? Yo'q. Yo'q, faqat mana shu sisma poyizgacha. Ya'ni cho'rnovegini qilib berasizlar, shundaymi? Shular narxlarini yoritib beramiz, hurmatli odamlar. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rib turasizlar, pishgan g'ish rastvor bo'lishyapti ekan. Xo'sh, ustaga bu yerga masalan, birinchi betondan boshlaydigan bo'lsak, bu yerda poddushkasi ham bormi? Sal metro qatgan. Ekranga chiqmaysiz, bijir-bijir qo'yib yuboramiz. Poddushkasi nechiga necha? Poddushkasi 60ga 40. 60ga 40. Ko'ylab kuydilangmi bu tomonlarni? Ko'ylangan, ha. Ko'ylab kuydilang-a? 60ga 40. Metrini qanchadan kuydilang? Metrini 45 mingdan qo'yganmiz. 1 metrini 45 ming so'mdan kuydilang. Poddushkasi alohida, tevasi alohida. Tevasi alohida. Значит, poddushka bilan nimani olib 90 mingga kuygansizlar? 90 mingga qo'yganmiz. Ha-ha, 90 mingda. Endi birinchi xonalar deb aytib, bu mehmonxona shakllar? Bu mehmonxona. Nechiga necha bu? Bu 6ga 3.5. 6ga 3.5. Uyni proyektni ham o'zlaring chizdingizmi yo? Xo'jayinga qarab. Xo'jayinga qarab. Xo'jayinga ma'qul kelgani. Chizib beraverasizlar, xolos. Bunday bo'lsa, bo'yicha qilib beriladi. Qilib beriladi, tushunarli. Endi qo'shimcha nimalar ko'rsatiladi? Ha, variantlar. Ha-ha, bo'ldi, tushunarli. Nechiga necha dedik? 6ga 3.5. 6ga 3.5. Xo'sh, mana bu yerda ham uzun koridor bo'layapti-ku-na? Tomonda koridor. Ich razmerlarni aytib ketamiz, hurmatli odamlar, keyin g'ishlarni narxlarini yoritib beramiz. Bitta koridor. Bunimizchi. Bunis 4ga 3.5. 4ga 3.5. Bu yo'q ham aziz. Mehmonxona bu. Ha, qo'shimcha dopalni mehmonxona. Ha, buchi bularchi. Bular detskiy bu. Detskiy, ha? Ha, bu detskiy. Detskiy. Necha metr? 3ga 3.5. Bunisichi? Bu spalni. Spalni, ha-ha. Bu 4.5ga 3.5. 4.5ga 3.5. Ha, bu koridordan eshigi bor. Ha, mana dushga kiradigan. Ha, dushga kiradigan eshigi bor. Mana dush, ha? Ha, dush bu. Dush bu. Ha, tushunar. Bu necha oyvon? Bu 1.70. 1.70. Ha, mana bu yerda yana bitta koridor. Koridor bu. Tagi podval bo'lar ekan-da, polni. Podval, polni. Polni podval. Ha, ha. Mana bular nechiga necha ekan? Bular 5.70. Uzunligi 5.70. Unaqasi 3.5 mi? Gazxona bu. Ha, oshxonada? Oshxona bo'ladi, ha. Ha, ha. Nagas necha 3.5 mi? Bu bar 3.5. Bar 3.5 da. Standart. Buni oyvon kattaroq ekan nariga nisbatan. Bu 2 metr. 2 metrlik. Tagi podval bo'ladi buni. Ha, bu polni podval bo'ladi. Bunimiz 3.5 ga? 4. 3.5 ga 4. Chekkachi? Chekka 5.5. Chekka 5.5 ga 3.5, ha? Ha. Tushunarli, mana hurmatli bitta ham. Buni ichi ham podval bo'ladi. Podval. Ha, hamma yerda hammom dush. Hammom dush bo'ladi. Bu spalni. Ha, bu ham spalni. Aha. Tushunarli. Ikkita oila yashasa bemalol bo'ladi. Ikkita oilaga mo'ljallangan, ha? Tushunarli. Xo'sh, endi bu yerda metrini 45 ming so'mdan kuyib berishibdi. Tepasini alohida, ya'ni poddushkani alohida. Xo'sh, g'ishni qanchadan oldilar? Yo, to'xtab turing. Qancha nima ketdi mana shu necha xona bo'lyapti? 1 2 3 4 5 6 7 ta xona. 7 ta xona. 2 ta hammom, oldi koridor. Ha-ha. Qancha g'ish ketdi? Nima ketdi? Shirin ketdi. Shag'al. Shag'al ketdi. 4 kamas shag'al oldi. 4 kamas shag'al oldi. 2 kamas tosh oldi. 2 kamas shag'al. Ya'ni shag'al degan bu yerda qo'y, metpesok. Yo'q. Maydalanganmi? Yo'q, maydalanmagan. Shag'aldi o'zimi? Gidrozil. Gidrozil. Ya'ni soyda toshi. Drablikadan chiqqan baribir. Yo'q. Drablikdan chiqmagan. Chiqmagani. Chiqmagan. Ya'ni mana shundan 5 kamas ketdi. Ha, 5-chi kamasdan ortib qolgan. 5-chi kamasdan mana shu otgani, ya'ni shu 7 ta uyga, 2 ta hammom bilan. Keyin nima ketdi, tosh ketdi deyapsizmi? Nechta kamas tosh ketdi? 2 kamas tosh ketdi. 2 kamas tosh ketdi. Buni qanchadan oldilar kamasini? Buni 750 dan oldim. 750 dan toshdichi. Toshdi 1 millionmi? Tosh qimmatmi-da? Tosh qimmat. Tosh 1 million so'mda olishibdi. Ha, bu yerda o'zini betoni bor edi. Aha. O'shani. Bo'lib tashlaganlar. Tosh 1 milliondan-da o'zi. Aha. Qancha sement ketdi? 8 tonna sement ketdi. Общий hammasiga? Yo'q, 10 tonna ketdi bu. Betonni o'ziga. Betonni o'ziga 10 tonna sement ketdi. Sement qanchadan oldilar? Sement 600 dan olganmiz. Sementni 600 nechi qanaqa nima? Manoma, Yukosama. Qirg'izistonda 450 markasi, ha? Tushunarli. Xo'sh, hurmatli odamlar, endi hisoblab-hisoblab ketyapmiz, aniq общий o'zidan qo'shib olaverasizlar.
Sement 10 tonna sement ketdi deyapsiz-a? 10 tonna. Xo'sh, endi aka, munochi, g'ishtni qanchada oldilar? G'ishtni 780 dan kelib tushgan. Kelib tushishi bilan. Ha, kelib tushishi bilan 780 dan qayerda g'ishi? Bu Lenin'da g'ishi. Ya'ni Bag'dod tumani, Lenin qishlog'ini. Ha, shu. Aha, tushunaldi. Sho'r hozircha chiqqani yo'q. Hozircha chiqqani yo'q. Endi semunda baribir chiqib oladi, lekin to'kilib ketadi. Ha, baribir iloji bor, bunaqa oq sho'r chiqadi-a? Nech kun bo'ldi bu? Urg'anlanga? Urg'animizga 4 kun bo'ldi. 4 kun bo'ldi. Urug' bo'lganlarga 4 kun bo'pti, hozircha chiqqan yo'q. Xudo xolasa bundangidan chiqmasin. Chiqmasin. Bitta yomg'ir ko'rdi-a o'sha? Bitta yomg'ir ko'rdi. Bitta yomg'ir ko'rdi. Ha, tushunaldi. 780 dan yetib keldi. Yetib keldi. Nechta ish keldi? 40 ming tag'ish keldi. Opshi 40 ming tag'ish ketyapti. Mashin nimagacha? 39 mingta. 39 mingta. 39 ming so'm, 39 mingta mana sisma poyezdigacha ketdimi? Oldidagilarni ham qo'shyapsizmi? Ha, oldida bari bo'ldi. Monolari bilan, ha? 39 mingda g'ishga pishgan g'ish ketibdi. Qanchadan uryapsizlar? 500 so'mdan urdik. 500 so'mdan, ya'ni kolonnalarni o'rab ketganmiz. Ha, rastvorga 500 so'mdan uryapsizlar. Kolonna, bu burchakmi? Burchaklar, ha, o'rab ketilgan. Ya'ni beton kuyiladi ichidan. Beton kuyiladi, ha. Chiqib ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi, o'sha shotini olgan. Значит, o'zidan orqa apalapa tiklashni keragi yo'q, ichiga kuyilaveradi. Ichiga kuyilaveradi. Kolonna. Kolonna. Sisma poyezd ulanib ketaveradi. Karkas to'qilgan. Ha, karkasi bordi. Yo'q, qoyil, yangicha formatda ekanda, yo'q, bor o'zi. Bormi? Bor, ha. Tushunarli. Xo'sh, aka 500 so'm, 500 so'm aldingizmi? Rastvorni olib. Agarda, masalan, shuni xomloyga ursa, yoki oddiy loyga ursalangchi? 450 so'm. 450 so'm nima berasizlar? Masa birinchi etajda yurizim, ikkinchi etajda. Ikkinchi etajga narxlar qo'shiladi. Qo'shiladi. Agar g'ishini o'zi olib beradigan bo'lsa, kramprandan shu narxni uraveradi. Yo'q, baribir endi. Bundan narxni urilmaydi. Ikkinchi etajda labchapcha qimmat bo'ladi. Qimmat bo'ladi baribir. Ha, ha. Agar g'ishni olib bersa, qumni baribir o'zingiz olasiz-da. Yo'q, hamma yoqqa olib bersa demoqchiman, suv o'zgacha. Baribir qo'shiladi. Da, qo'shib iloji yo'q, qo'shiladi. Iloji yo'q, qo'shiladi. Tushunarli. Ushbu panelda chiqib ko'rsatib qo'yamiz. Qadrlar, buni ochdim, mana sismani kuyish jarayoni. Mana, g'ideta 25 ga 25. 25 ga 25, ha? Mana alma turalarini ko'rib tursizlar, o'zidan o'sha apalapka qilib chiqishibdi-da. Tushunarli. Xo'sh, buni nimalar dvoyniy bo'lib ketadimi? Eshik tevalari. Eshik tevasiga bir qator g'ish uriladi. Derazalar tevasiga, primichkaning ustiga. Ha, primichkaning spoloshni kuyilibdi-da. Ha? U spoloshni kuyilibdi nimalargacha. Keyin uning ustidan bir qator g'ish urilib, keyin sisma quyiladi. Sisma quyiladi. Priyamo kuyib yuborsa bo'lmaymi? Bo'ladi, jo, bali qopalga o'xshab ko'rinadi. Ha, endi bab g'ish ham urilyapti deymanda. Значит, mana primichka buning ustidan g'ish bir qator g'ish urilib, xuddi ononga o'xshab yana kuyiladi. Xuddi shuna. Tushunarli. Agarda xom g'ishni o'zini bo'lsa, qancha urilasiz? Xom g'ishni o'zi bo'lsa 400 so'm. 400 so'm. Qaygacha endi xizmatlar? Xizmatlar shu sisma poyezdni qo'yamiz. Yo'q, yo'q, qaygacha bu territoriya? Vodiy bo'ylab qo'yamiz. Vodiy bo'ylab shu aytilgan narxda qilinaveradi. Tushunarli. Sisma poyezdni qanchadan kuyyapsizlar? Endi vodiy bo'ylab deganda chetroqqa chiqsa narxlar qo'shiladi. Yo, masalan, Farg'ona viloyati bo'yicha shu narxlar bo'laveradimi? Shu narxlar bo'laveradi. Bo'laveradi. Masalan, Andijon yoki Namanganga bo'lsa, chetcha kelishiladi. Qo'shiladi. Qo'shiladi, tushunarli. Xo'sh, sisma poyezdni qanchadan kuyyapsizlar? Sisma poyezdni 45 ming qo'yyapmiz. Sisma poyezdni 1 metrni 45 ming so'mdan. Ha, primichkalarni qimmatroq. Qancha? 60 ming. Ha, tag apalapka tikiladi-da. Primichkalar 60 ming so'm, sisma poyezdlar 45 ming so'mdan. Mana hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha yoritib berdi. Agarda shunaqangi xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Mana ishlarni ko'rib turibsizlar. Ishga javob, ha? Bir etaj, ikki etaj, uch etaj bo'lsa ham, proyektga qarab qurilaveradi. Proyektga qarab qurilaveradi. Qurilaveradi degan. Hurmatli obunachilar, mana endi hozir uy egasi to'g'risi hisoblagan yo'q ekan. Ofisimga qancha ketyapti? Ya, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Ha, rahmat sekin aka. Xudoga shukr. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli odamlar, shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, vodiy bo'yicha xizmat qilishaveradigan ekanlarmiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Bitta like bosib qo'yasizlar kanalimizda. So'ng bu rivoji uchun. Tamom.